Adabiyotshunos olim, ustoz ozgar, xattot, filologiya fanlari nomzodi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi To'xtamurod Otazufarov bugun 6 oktyabr kuni 84 yoshida olamdan o'tdi. To'xtamurod Otazufarov so'nggi yillarda mahalla telekanali tomonidan efirga uzatib kelinayotgan Otalar so'zi aqlning ko'zi, Otalar so'zi aqlning ko'zi pochtasidan ko'rsatuvlardagi pandu nasihatlari orqali ham xalqimiz ko'nglidan chuqur joy olgandi. 1936 yilda Toshkent shahrida tavallud topgan To'xtamurod Otazufarov serqirra faoliyati davomida adabiyotshunoslik, xattotlik va musiqa madaniyatimizga oid boy meros qoldirib ketdi. Kanalimiz nomidan marhumning oila a'zolari va yaqinlariga chuqur hamdardlik bildiramiz.